10 yoshli bola narkodispanserda ro'yxatda turibdi. Zavq olish, kayf olish uchun ko'proq shu narsalar ko'payib ketgan. Psixotrop dorilarni 9 yoshda qabul qilishni boshlagan. Bolalardan mas'uliyatni o'g'irlayapti. Dozasini oshirib yuborganligi uchun reanimatsiyaga tushdi degan holatlar bo'ldida. Aqlli kasal bular. Meni rivojlanayotgan paytda muhit bo'lmagan, imkoniyat bo'lmagan. O'chir ovozingni, telefon. Nosog'lom oilalarimiz juda ham ko'p. Kerak bo'lsa rezinkani tutatib bo'lsa ham ular qiladigan ishini qilaveradi. Bular noqonuniy ishlar bilan shug'ullanadi. Hamma ham oson pul topib tezroq moddaga erishishni xohlaydi. 21 yoshgacha zo'r saqlagan bolalarimiz keyin naryoqga o'zi oq-qorani taniydigan bo'lib qoladi. Narkotik modda insonni shaxsini o'ldiradi. Hozirgi onalarimizni, ota-ona bo'lganlarimizni o'zlari o'zgarish kerak. Oila a'zolari bir-birini yaxshi bilmaydi. Bemorlarni maksimal ota-onasi yashiradi. Ular o'zi boshidan bosh nosog'lom muhitda, nosog'lom oilada katta bo'lgan bo'ladi. Telegramga kirib bitta knopkani bosib, ozgina harakat bilan olyapti-da dorini. Narkotiklardan qutqaradigan narsa bu mas'uliyat.